Salom do'stlar. Odatda bundaylarni kinolarda ko'rib qolamiz. Sal boshqacharoq, ya'ni semiz, uzun yoki quloqlari boshqacha. Xullas shunday odamlarni ustidan kulishadi. Bunday o'ziga xos odamlar hayotimizda ham uchrab turadi. Faqat milliondan bitta. Bunday insonlarni uchratishni o'zi omad. Bugun dasturimizda sizlar bilan noodatiy, ammo o'z muxlislariga ega insonlar bilan tanishamiz. Qani bo'lmasam, boshladik. Rose Gale, Amerikaning Oregon fuqarosi, o'rta maktabdan beri bunday emas edi. Chunki har bir insonda o'tish davri boshlanadi. Rose'da ham bunday davr boshlanganda, u yuzida juda ko'p tuklar chiqayotganini sezdi. Keyin qizlar oldida o'ziga xos ko'rinishdan juda uyalardi. U oyna oldida kuniga 2 martadan soqol olish bilan o'tirardi. Bu holat 25 yil davom etdi. Bu vaqt mobaynida juda ko'p shifokorga uchradi. Tabletkalar va epilatsiyalar qildi, lekin foydasi bo'lmadi. Keyin o'ylab qoldi. Agar soqol olmasa-chi? Va olmadi. Bu kasallikdan uyalmadi. Qachonki u 40 yoshga to'lgan edi. Hozirda esa Instagramda anchagina obunachilariga ega. Uni hamma hurmat qiladi. Model bo'lish uchun uzun oyoqlar bo'lishi kerak, ammo me'yorida. Bu qahramonimiz Macy Karen, 17 yoshda. Uni jirafa oyoq deb ham hazillashishadi. Oyoqlarining birini uzunligi 134, biriniki 133. Shu oyoqlari bilan Guinness rekordlariga ham kirgan. Macy'ga shim tanlashda biroz qiyinligini aytmasa, qolgan hammasi yaxshi. Niyakim Gatvich. Bu qora tanli ayol Sudanda tug'ilgan va u 14 yoshida xotirjam va tinch yashashni o'ylab oilasi bilan AQShga ko'chib keladi. Uning orzusi model bo'lish va kinolarda rol o'ynash edi. Bunga uning tanasining o'zgacha rangi yordam berdi. Hozirda u Calvin Klein brendi ostida taniqli modellardan biri hisoblanadi. Ba'zida uning opasi ham bunday taniqli bo'lish uchun o'zini plastik operatsiya qilishga ham tayyorligi haqida hazillashib turadi. Beatriz Pugliese. Bu chiroyli qiz Braziliyaning San Pablo shahrida tug'ilgan. Uning g'aroyibligi tanasining 80% xol bilan qoplangan. Yoshligida ota-onasi uni operatsiya bilan to'g'irlashmoqchi bo'ldi, ammo vrachlar buni xavfli ekanligini ta'kidlashdi. Hozirda esa Beatriz bu holatdan uyalmaydi. Aksincha yaqinlari shu holatda qabul qilishini xohlaydi. Chunki bunday holat 5 milliondan bittada uchraydi xolos. Bu qahramonimiz esa Elliot Brown. Yuzini qoplagan sepkillari bilan takrorlanmas ko'rinishga ega. U o'z tarmog'iga fotosuratlarini va skeytda qilgan tryuklarini joylab boradi. U taniqli model va xususiy ovoz yozish studiyasiga ega. Bashir Aziz. U tanasining bu ko'rinishida ancha yillar boshqalar gaplardan qiynalib yashadi. Ammo u kimgadir shu holatda yoqib qolishiga ishonardi va harakatlari natijasida taniqli fotomodelga aylandi. Hozirda o'z tarixini boshqalarga kulib gapirib beradi.
Yu Jen Huan. Xitoy viloyatida 1979-yilda tug'ilgan. Oldiniga oddiy odamlardek edi va bolalar studiyasida ishlardi. Ammo keyin 2 yil davomida tanasining 96%ini jun qoplagach, ovozi ham yo'g'onlashdi va uni g'or odam ham deb chaqirishardi. Hatto unga lazer terapiya ham yordam bera olmadi. Hozirda Yu harakatlari bilan har xil yo'nalishlarda kinolarda rol o'ynaydi va hammaga yoqadi. Shuning bilan bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ko'rishguncha, xayr.